Xalqaro energetika agentligi oxirgi 15 yilda akkumulyatorlar bahosi 90% arzonlashganini ma'lum qildi. Bu muqobil manbalar taraqqiyotiga yangi impuls sifatida izohlanmoqda. 2030 yilga qadar saqlash quvvatlarini 6 barobarga oshirish ko'zlangan va bunda akkumulyatorlar asosiy kuchni o'z zimmasiga oladi. O'tgan yilning o'zida ushbu turdagi qurilmalarga talab 130% ortgan. Ular elektromobillar xaridi ommalashishiga ham xizmat qilmoqda. 2023 yilda 14 millionta ekologik sof mashina sotilgan. 2020 yilda raqam atigi 3 millionga teng edi. Dunyo davlatlari ko'mirdan voz kechib, qayta tiklanuvchi manbalar sonini oshirishga intilmoqda. Xalqaro agentlik tahlillariga ko'ra, 2030 yilga kelib 1500 gigavatt quvvatdagi energiya saqlash tizimi, 1200 gigavatt hajmdagi batareyalarga ehtiyoj tug'iladi. Yana bir fakt, o'tgan yil akkumulyator ishlab chiqarish energetik texnologiyalar sanoatining boshqa barcha turlarini ortda qoldirdi. Jahonda ushbu mahsulotni tayyorlash 3 yilda 3 barobarga ortgan. Asosiy 60%lik ulush Xitoy hissasida, qolgan 40% Amerika Qo'shma Shtatlari va Yevroittifoq mamlakatlarida ishlab chiqarilmoqda.